Ассаламу алейкум, эфирде гравитацион идрок интеллектуал шоусы. Гравитация бу джисмларны озаро бір-бірге тартадыган куч. Гравитацион идрок интеллектуал шоусы эсе яңги билимлар ва марралар запт этилади. Лойхамызда 11-нче сыныфны тамамлаган абитуриентлар иштирок этишади ва бүгінгі дастурымызды Джиззах вилояти, Ташкент вилояти, хамда Сырдарьё вилоятидан келген билимдонлар озаро беллашишади. Хар бір вилояттан 5-тадан иштирокчи, умумий хисобда 15-та иштирокчи өз билимини бүгінгі дастурда көрсатади. Эслатып ўтаман, бүгінгі лойиҳамизда фақатгина битта дони иштирокчи ғолиб бўлади ва финалга йўлламани қўлга киртади. Финалда эса 14-та дастурда ғолиб бўлган 14-та иштирокчи демак, ўзаро беллашади ва уларнинг 5 нафари пойтахтимиздаги нуфузли Альфраганс университетида 4 йил давомида бепул таҳсил олиш имконини қўлга киртади. Bu idrok, kelajak yoshlari Z-avlod, aql bilimi bilan qiladi mod. Z-avlod, bu Z-avlod, salohiyatli trendda bo'l. Biliming senga ochadi yo'l, raqiblaringdan eng zo'ri bo'l. Sen zo'ri bo'l, sen zo'ri bo'l. Taraqqiyot uchun kurashish vaqti keldi. Imkoniyatni to'g'ri baholasang bo'ldi. O'qir bolam bo'larmiding deganlarga. Stop! Ma'rifatlari qadim olg'a endi. Kayfiyatlar yaxshimi? Ha. Birinchi bosqichda men sizlarga 15 ta test savollarini beraman. Har bir savolda 4 tadan variant bor. To'g'ri variant deb hisoblaganingizni esa minbardagi planshet orqali belgilashingiz mumkin bo'ladi. Eng yuqori natijani qo'lga kiritgan 10 nafar ishtirokchi ikkinchi bosqichda ishtirok etish imkonini qo'lga kiritadi. Tayyor bo'lsangiz, men dasturni boshlayman. Diqqat qiling. Birinchi savol. Cheti gulli paternon, ich to'la, g'ich-g'ich don. Topishmoqning javobini toping. A variant yong'oq, B variant kunga boqar, C variant loviya, D variant tarvuz. C
Sirdaryo viloyatidan ko'rib turibmiz, mana 5 nafar qizlar ishtirok etishyapti. Xush kelibsiz. Xo'sh, go'zal Nabijonova, sizga murojaat qilmoqchiman. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. O'zingizni omadliman deb hisoblaysizmi? Shunday. Qaysi hollarda bunday deb hisoblagansiz? Masalan, shu ko'rsatuvga kelishim. To'ppa-to'g'ri. Va masalan, birinchi javobga to'g'ri javob belgilaganingizdir balki, to'g'rimi? Xo'sh, sizningcha yuqorida men aytgan topshiriqning javobi? Kunga boqar. Men sizni tabriklayman, haqiqatdan ham siz omadli insonsiz va birinchi savolga to'g'ri javobni belgilagansiz. Diqqat qiling, ikkinchi savol. Registon so'zi qanday ma'noni anglatadi? A variant mayda tosh to'shalgan joy, B variant shahar markazi, C variant tosh qal'a, D variant devor bilan o'ralgan joy. Gulnoza, kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Sirdaryodan poytaxtga kelish uncha uzoq masofa emas. Tez-tez kelib turasizmi? Ha. Samarqandgacha borganmisiz? Ha, borganman. Registonda bo'lganmisiz? Ha. Xo'sh, Registon majmuasi sizga yoqqanmi? Ha, yoqqan. Ikkinchi savolga qaysi javobni to'g'ri deb hisobladingiz? S. Tosh qala sizningcha. Go'zal, siz nima deb o'ylaysiz? D. Sizningcha devor bilan o'ralgan joy. Shunday. Madina, sizchi? Go'zal fikriga qo'shilaman. Muxlisa, siz nima deb o'ylaysiz? B javob, shahar markazi. Malika, sizchi? D javob. Qizlar, men sizlarga bir narsani aytishim mumkin. Ikkinchi savolga birortangiz ham to'g'ri javob topmabsiz. To'g'ri javob A variant edi. Mayda tosh to'shalgan joy. Registon so'zining ma'nosi. Ana shunaqa, biz uchinchi savolga o'tamiz. Diqqat qiling. Toshkent shahrida shahidlar xotirasi yodgorlik majmui nechanchi yilda ochilgan? A variant 1997-yil, B variant 1994-yil, C variant 2000-yil, D variant 1992-yil. Nozima, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? A'lo darajada. Maktabni ham tamomlab oldingiz. Albatta. Tabriklayman. Rahmat. Xo'sh, tarixga qiziqasizmi? Qiziqaman. Qaysi fanlardan yuqori baholar bo'lgan? Ona tili, adabiyot. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, kelajakdagi kasbingiz jurnalistika bilan bog'liq. Albatta. Jurnalist bo'lmoqchisiz. Kimlarga havas qilasiz? Aynan sizga. Rahmat katta. Yanachi? Dilorom Qarshiboyeva, o'qituvchi bo'lganlar. Dilorom Qarshiboyeva bilan biz Toshkent viloyatida jurnalistlar maktabini ochgandik. Aha, shu yerning aynan talabasi bo'laman. Ajoyib. Xo'sh, sizningcha shahidlar xotirasi yodgorlik majmui nechanchi yilda ochilgan? Aynan 1997-yil deb o'yladim. Taxmin qildingiz? Taxmin qildim. Tushunarli. Shohjahon, sizcha? 1994-yil. Sizningcha 1994-yilda ana shu, demak, yodgorlik majmuasi ochilgan. Shundaymi? Robiya, siz nima deb o'ylaysiz? B javob 1994-yil. Otabek, siz nima deb o'ylaysiz? S javob. S javob, ya'ni 2002-yil. Otabek, men sizni chin yurakdan muborakbod etaman. Siz to'g'ri javobni belgilagansiz. Davom etamiz. Bizda 4-chi savol, diqqat qiling. Misr ehromlari qaysi shaharda joylashgan? A variant Giza shahrida, B variant Qohirada, C variant Bobil shahrida va D variant Abu Kabirda. Mushtariyingiz, kayfiyatingiz yaxshimi? Alo. Sizniki har doim yuqori bo'lsa kerak, tushunishimcha quvnoqlar va zukkolar tanlovi ishtirokchisisiz. Sahnada shunda chiqishlar qilasizmi? Savolim, maktabdagi eng sevimli o'qituvchingiz qaysi edi? Eng sevimli o'qituvchim sinf rahbarimiz Feruzam. Feruza opa. Ular qaysidir fandan dars ham berarmidilar? Tarix fani. Tarix fanidan, juda ham ajoyib. Xo'sh, Misr ehromlari qaysi shaharda joylashgan? S, Bobil shahrida. Kamron, siz nima deb o'ylaysiz? Assalomu alaykum. Bobil shahrida deb o'yladim. Dilrabo? Qohira. Qohira shahrida. Afsus. Hurmatli Jizzax viloyatidan kelgan bilimdonlar, Misr ehromlari Bobilda yoki siz
qaysi biringiz aytgandek Qohirada emas, balki Giza shahrida joylashgan. To'g'ri javob A variant Giza shahrida edi. Davom etamiz. 5-savol, diqqat qiling. Yer yuzidagi eng kichik gulning nomini belgilang. A variant moychechak, B variant nilufar, C variant volfiya, D variant mayda kaktus. Shohjahon, kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi, a'lo darajada. Kelajakda stomatolog bo'lmoqchimisiz? Xudo xolasa. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, Alfragans universitetida tibbiyot fakulteti bor. Balki loyihada g'olib bo'lsangiz, ana shu fakultetda tahsil olish bordir taxminingizda. Siz voz kechmoqchi, lekin voz kecha olmaydigan odatingiz bormi? Ko'proq telefonga, telefon bilan mashg'ulotim o'tkazish, vaqtim o'tkazish. Ko'proq shu telefonni ko'proq yig'ishtirib, ko'proq telefonda aynan o'yin o'ynaysizmi yoki ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarda band? Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar. Instagramdami, Facebookdami? Instagramda, Facebookda, Telegramda. Xo'sh, Shohjahon, siz 5-savolda qaysi javobni belgiladingiz? C javob, Wolfie. Yer yuzidagi eng kichik gul Wolfie, ignaning uchidek ko'rinadigan Wolfie guli. Siz to'g'ri variantni tanlagansiz. Tabriklayman Shohjahon. Davom etamiz. 6-savol, diqqat qiling. Qaysi javobda Zahiriddin Muhammad Bobur qalamga mansub asar keltirilgan? A variant Mubayyin, B variant Taskirat Ushvaro, C variant Majolis un Nafois, D variant Mag'zan ul Asror. Kamron, kayfiyatingiz yaxshimi? A'lo darajada. Aytaylik, 7-8 yoshli Kamron bilan uchrashish imkoni bo'lsa, unga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Vaqtni bekorga sarflamaslikni aytgan bo'lardim. Xo'sh, sizningcha mana shu, demak, ro'yxatdan qaysi asar Zahiriddin Muhammad Bobur bobomiz qalamiga mansub? Taxminan men B javob deb o'yladim. Ya'ni Taskirat Ushvaro sizningcha. Mushtariysizchi? A javob, Mubayyin. Mubayyinni nima uchun? Ma'lumotlarda o'qiganimda esimda qolgandi. Esingizda qolgandi. Taskirat Ushvaro asari Davlat Shoh Samarqandiy, Majolis un Nafois asari Alisher Navoiy, Mag'zan ul Asror asari esa Nizomiy Ganjaviy qalamga mansub. To'g'ri javob Mubayyin edi. Davom etamiz. 7-savol bizda suratli savol, diqqatingizni ekranga qaratmoqchiman. Xo'sh, suratda qaysi sport turi tasvirlangan? A variant futbol, B variant regbi, C variant voleybol, D variant basketbol. Malika, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Xo'sh, Malika, nimalarga qiziqasiz? Rus tili va turk tili faniga qiziqdim. Turk tilida bemalol so'zlasha olasiz. Shunaqa desam. Ko'proq seriallar ko'rib o'rgangan bo'lsangiz kerak. Tushunarli. Sportgacha qiziqasizmi? Yo'q, unchalik emas. Lekin mana shu monitorda ko'rsatilgan surat qaysi sport aks etganini anglagandirsiz? Taxmin qildim. Xo'sh, B javobni belgiladim. Haqiqatdan ham suratda regbi sport turi tasvirlangan. Regbi sport turining vatani Angliya bo'lib, 19-asrda paydo bo'lganini alohida eslatib o'tmoqchiman. Bizda 8-savol, diqqat qiling. Magnit oqimining birligini ko'rsating. A variant Tesla, B variant Weber, C variant Amper, D variant Lorenz. Robiya, kayfiyat yaxshimi? A'lo darajada. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, siz fortepiano musiqiy maktabini, demak, tamomlagansiz. Ha. Diplomingiz ham bor, sertifikatlaringiz bor, siz mutaxassissiz bu borada, to'g'rimi? Ha. Mozartni, kuy qo'shiqlarini, Beethovenlarni bemalol chala olasiz. Ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Qo'shiq kuylab bering desam, menimcha yo'q desangiz kerak. Uyalasiz, ha? Qanday qilib ijodkor uyalishi mumkin, tortinishi mumkin? Balki kuylab berarsiz. Unda 8-savolni javobini so'rayman. Xo'sh. Qay javob? Robiya, men sizni tabriklayman. To'g'ri javobni belgilagansiz. Gap bo'lishi mumkin emas.
9 savolga o'tamiz. O'rgimchaklarni o'rganuvchi fan qanday ataladi? A variant araxnologiya, B variant entomologiya, C variant gidrobiologiya, D variant ornitologiya. Otabek, kayfiyat yaxshimi? Yaxshidir. Charchab qolmadingizmi? Yo'q. Qaysi tumanda istiqomat qilasiz? Nurafshon. Nurafshonda avvalgi To'ytepa. O'rgimchaklarga qiziqish bormi? O'rgimchak odam filmini ko'rganmisiz? Ko'rganman. O'rgimchaklarni o'rganadigan fan qaysi deb o'ylaysiz? Ajoyib. Araxnologiya. Nima uchun bu variant? Chunki yoshligimda ko'rganmanda, ko'p kinolarda o'rgimchaklar haqida. Ma'lumot o'rnida ornitologiya qushlarni o'rganiladi. Gidrobiologiya suv muhitida yashovchi organizmlarni, entomologiya hasharotlarni o'rganadi va Otabek aytganidek, araxnologiya haqiqatan ham o'rgimchaklarni o'rganadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Davom etamiz. 1605-yilda geografik olim Yansen qaysi materikni kashf etgan? A variant Janubiy Amerika, B variant Afrika, C variant Avstraliya, D variant Yevrosiyo. Endi men jizzaxlik ishtirokchi Gulsevarga murojaat qilmoqchiman. Gulsevar, kayfiyat yaxshimi? A'lo darajada. Sizga qaysi muhit ko'proq yaxshi? Kimsasiz orolmi yoki gavjum shaharmi? Gavjum shahar. Gavjum shaharda, demak, o'z o'rningizni, o'z rolingizni topish qiyin bo'lmaydimi? Menimcha yo'q. Katta hayotga qadam bosyapsiz. Maktabni tamomladingiz endi. Demak, katta bir maydonda o'zingizni bor ekanligingizni butun vujudingiz bilan ko'rsatishingiz kerak. Xuddi shunday. Va bugun dasturda yaxshi natija bilan, demak, mana shu katta hayotni boshlashingiz kerak. Xo'sh, sizningcha 1605-yilda geografik olim Yansen qaysi materikni kashf etgan? Menimcha, C variant to'g'ri, Avstraliyani. Nima uchun bu variantni tanladingiz? Geografiyadan ba'zi ma'lumotlar o'qiganman. To'g'risi, geografiyaga unchalik qiziqishim bo'lmasa-da, sinf rahbarim geografiya o'qituvchisi bo'lgan va bizga yaxshi ta'lim bergan. Sinf rahbaringizning ismi nima? Azimjon. Azimjon aka, umid qilamanki, siz hozir bizni kuzatyapsiz va ko'ryapsiz va bir narsani aytishim mumkin. Gulsevarga bergan ta'limingiz, ilmingiz, bilimingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Chunki Gulsevar to'g'ri javobni belgilagan. 11-savol. Shohdor ona bug'i obrazi qaysi asarda uchraydi? A variant O'tmishdan ertaklar asarida, B variant Kukaracha qissasida, C variant Ufq romanida, D variant Oq kema qissasida. Xo'sh, ana endi men Jizzaxdan kelgan ishtirokchi Munisaga murojaat qilmoqchiman. Munisa, bir nechta maqola va she'rlaringiz gazeta, jurnallarda chop etilgan, rostmi? Ha, shunaqa. Nimalar haqida she'r yozgansiz? Har xil adiblar haqida ko'proq. Birortasini aytib berarsiz balki? Keyinroq aytib beraman. 4 qator, qani marhamat. Hayajon bo'ldi o'zimga. 3-chi bosqichga o'tsangiz, aytib berasiz. O'tmasangiz, siz ijodingizdan bebahra qolamiz biz. Kelishdikmi? Xo'p. Kelishdik. Xo'sh. Oxirgi marta qaysi kitobni o'qdingiz? O'lmas Umarbekovni Sevdim sevgilim kitobini o'qidim. Aha. Kitobdan yoki internetdan xabar o'rganish, o'qish, bilim izlash qaysi biri qulayroq? Ikkalasidan. Ikkalasidan. Asosan kitobdan o'qigan yaxshi-da, internetdan ko'ra. Lekin internet qulayroq. Topish osonda. Lekin bu degani kitobni o'qish kerak emas degani emas. Kitob albatta mutolaa qilinishi kerak. Xo'sh. Shohdor ona bug'i obrazi qaysi asarda uchraydi sizningcha? Oq kema. Oq kema to'ppa to'g'ri javob. Gap bo'lishi mumkin emas. Davom etamiz. Har qanday ishlab chiqarishning yagona intihosi va maqsadi iste'moldir. Ushbu fikr kimga taalluqli? A variant Adam Smith, B variant Avram Linkoln, C variant Yuliy Sezar, D variant Steve Jobs. Dilrabo, xo'sh, savollar sizni qiynamayaptimi? Yo'q.
sizningcha har qanday ishlab chiqarishning yagona intihosi va maqsadi iste'moldir. Ushbu fikr kimga taalluqli? Steve Jobsga. Steve Jobsga taalluqli. Chunki men shu ro'yxatdagi faqat Steve Jobsni taniysiz, shundaymi? Yo'q, taniyman qolganlarni. Qolganlarni taniysizmi? Mushtari, siz nima deb o'ylaysiz? Taxminim bo'yicha A variant, Adam Smith. Mushtari, sizga bugun omad kulib boqqanga o'xshaydi. Shotlandiyalik iqtisodchi olim Adam Smith zamonaviy iqtisodiyot fani asoschisi. Va yuqorida biz aytgan jumlaning demak, muallif ham aynan Adam Smith va bu degani to'g'ri variant A variant edi. Davom etamiz. Ana endi 13-savol. Qaysi hayvon lotin tilida leopard tuya deb ataladi? A variant fil, B variant kangaroo, C variant sirtlon, D variant jirafa. Madina, kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Omonmisiz, salomatmisiz? Ha. Yaqinlar? Yaqinlar yaxshi. Salomatsizmi? Sizga nima deb kuzatishdi bugungi dasturga kelishingizda? Tug'ilgan kuningizni yaxshi o'tkazdingizda chunki bugun sizni tug'ilgan kuningizmi? Oo, nima qilish kerak do'stlar? Qarsaklar bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Eng ezgu tilaklarni tilaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Barcha, demak, o'ylagan maqsad, xohish, rejalaringizni amalga oshishini tilakdoshmiz va gap bo'lishi mumkin emas. Bugun albatta sizni sovg'a bilan kuzataman, har qaysi holatda ham. Hayli roziman. 13-chi savolga umid qilamanki, to'g'ri javobni belgiladingiz. Sal taxminim asosida D variantni oldim. D variant taxminingiz asosida jirafani. Agar siz boshqa variantni tanlaganingizda ham ha, to'g'ri deyorgan bo'lardim, to'g'ri kuningizda xafa qilmaslik uchun. Barib bu yerda xato. Siz to'g'ri javobni belgilagansiz. To'g'ri, to'g'ri. Qoyil, qoyil, qoyil. Davom etamiz 14-chi savol. Bizda yana suratli savol. E'tiboringizni ekranga qaratmoqchiman. Ekranda qaysi davlat bayrog'i ko'rsatilgan? A variant Germaniya, B variant Shotlandiya, C variant Ispaniya, D variant Koreya. Kamron, kayfiyat yaxshimi? Alloh darajasi. Mana shu ro'yxatdagi qaysi davlatga borishni istagan bo'lardingiz? Ko'proq Ispaniyaga. Ispaniyaga. Nimalar qiziq u yerda sizga? Futboli qiziq. Futboli qiziq, ajoyib. Xo'sh, sizningcha bu bayroq qaysi mamlakatniki? Yevropa 2024 chempionati mezboni Germaniya bayrog'i hisoblanadi. Qoyil qolish kerak. Hamma narsani futbol bilan bog'laysizmi? Ajoyib javob va to'ppa to'g'ri. A variant Germaniyaning bayrog'i bu. Ana endi 15-chi oxirgi savol, diqqat qiling. Qaysi javobda daraxt ko'rsatilgan? A variant anor, B variant limon, C variant qorag'at, D variant sadaqayrag'och. Shohjahon, kayfiyat yaxshimi? A'lo darajada. A'lo darajadami? Keling bir tasavvur qilib ko'ramiz, orzu qilib ko'ramiz. 20 yildan keyin biz Shohjahonni qayerda, qanday holatda, qanday ko'rinishda, qaysi manzilda ko'rishimiz mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Toshkent shahrida stomatologiya ofisida stomatolog holatida. Tishimiz og'risa 7/24 rejimida sizni stomatologiya, demak, shifoxonangizga borishimiz mumkin. Albatta. Ajoyib javob. Gap bo'lishi mumkin emas va balki 20 yildan keyin bir necha, demak, o'nlab shogirdlar davrasidadir, to'g'rimi? Albatta. Qoyil, xo'sh, sizningcha mana shu ro'yxatdagi qaysi biri daraxt? Sadaqayrag'och. Sadaqayrag'och, qolganlar daraxt emasmi? Anor, limon, qorag'at, buti. Gap bo'lishi mumkin emas, Shohjahon, sizga 5 baho. Kundaligingizni olib keling degan bo'lardim maktabda. Siz to'g'ri javobni belgilagansiz. D variant sadaqayrag'och edi. Hurmatli teletomoshabinlar, aziz bilimdonlar, biz Gravitatsion idrok intellektual shousining birinchi bosqichini yakunlab oldik. Kimlar ikkinchi bosqichga yo'l oladi degan savolga esa bir necha soniyalardan so'ng javob olamiz. Bizdan uzoqlashmang.
Gravitatsion idrok intellektual shousi birinchi bosqich yakunlandi va ikkinchi bosqichga yo'l oladigan ishtirokchilar ro'yxati bilan tanishtirish fursati yetdi. Birinchi bosqichda eng yuqori natijani qo'lga kiritgan ishtirokchilarimiz bu jizzaxlik bilimdonlar Mushtari Muhammadiyeva va Munisa Qo'shmurodovalar 15 ta savoldan 11 tasiga to'g'ri javob berishgan. Gulsevara Abdurahmonova, Dilrabo Kuchimova, Shohjahon Shuhratullayev 15 ta savoldan 10 tasiga to'ppa to'g'ri javob bergan. Otabek Alijonov, Kamron Suyunov, Madina Rahmonberdiyevalar 15 ta savoldan 9 tasiga to'g'ri javob berishgan. Muxlisa Abdumurodova, Go'zal Nabijonova, Malika Parpiyeva hamda Robiya Alisherovalar qo'shimcha savolga javob berishlari kerak bo'ladi. Eng birinchi to'g'ri javob bergan ikkita ishtirokchi ikkinchi bosqichga yo'l oladi. Ular juda chiroyli va xilma-xil bo'ladi. Dunyo bo'ylab 150 mingga yaqin turlar tarqalgan. Qanotlari mayda, tangachalar bilan qoplangan. Gap qaysi hasharot haqida ketmoqda? Kapalagimiz. Kapalaklar to'ppa to'g'ri javob. Ana endi uchta ishtirokchiga yana bitta qo'shimcha savol beraman va kim birinchi topsa, ikkinchi bosqichga o'tadi. Kelishdikmi? Diqqat qiling. Sariq devni minib asarning mantiqiy davom bo'lgan asar. Sariq devni o'limi. Robiya, tabriklayman, ikkinchi bosqichga o'tdingiz. Muxlisa Abdumurodova, Gulnoza Valiyeva, Nazima Qurbonova, Sevinch Karimjonova. Katta hayot yo'lingizda faqat omad yor bo'lsin, muvaffaqiyatlar tilaymiz va ishonamizki, abituriyentlik davringizda o'zingiz xohlagan oliy ta'lim muassasasiga kirasiz va jamiyatimizga foydasi tegadigan shaxs bo'lib yetishasiz. Sizlarni quruq qo'l bilan kuzatish niyatimiz yo'q, albatta, hamkorimiz Alfraganus universitetidan maxsus sovg'alarni qabul qilib olasiz. Abituriyentlar diqqatiga, qaysi oliy o'quv yurtiga hujjat topshirsam ekan deb hali ham o'ylayapsizmi? Mening yurtim telekanali Gravitatsion idrok intellektual shousi sizga Alfraganus universitetini tavsiya qiladi. U yerda nazariya va amaliyot birlashgan. O'qituvchilar professional va siz xohlagan, siz tanlamoqchi bo'lgan yo'nalish bor. Alfraganus universitetini tanlang. Nega aynan Alfraganus universiteti? Bu shunchaki ta'lim jarayoni emas, ilm olishga interaktiv yondashuv va samarali o'zlashtirish amaliyoti. Shifokor bo'lishni va odamlarni davolashni istaysizmi? Alfraganus universiteti tibbiyot yo'nalishida malakali mutaxassislardan bilim olishingiz va olgan bilimlarni amaliyotda qo'llashingiz mumkin. Agar siz IT yo'nalishiga qiziqsangiz, demak, Alfraganus universiteti aynan siz uchun. Alfraganus zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Gravitatsion idrok intellektual shousi davom etadi. Biz ikkinchi bosqichga yetib keldik va kuzatayotgan bo'lsangiz, jizzaxlik bilimdonlar bugun faol. Ularning 5 nafari ham ikkinchi bosqichda qolishdi va Toshkent viloyatidan 3 nafar ishtirokchi, Sirdaryodan esa 2 qiz dasturda bellashishadi. Eng asosiysi, demak, Madina, tug'ilgan kuningizda qoldingiz. Ikkinchi bosqichdasiz, bu ham qaysidir ma'noda yaxshi tuhfa. Xo'sh, ikkinchi bosqichda har bir ishtirokchiga 1 daqiqadan vaqt beriladi. Ekranda hozir 10 fanni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Har bir ishtirokchi bittadan fan tanlash imkoniga ega bo'ladi. 1 daqiqa vaqt ichida men 15 ta savolni o'qib eshittirishga harakat qilaman. Kim ko'p to'g'ri javob topsa, u 3-chi bosqichga o'tadi. Birinchi bosqichda eng yuqori natijalarni ko'rsatgan ishtirokchilarimizdan biri, demak, Mushtari Muhammadiyeva hozir birinchilardan bo'lib fan tanlash imkoniga ega. Xo'sh, Mushtari, qaysi fanni tanlaymiz? Ona tili. Ona tili fanini
ona tildan baholar yuqorimi? Yuqori. Sizda bir daqiqa vaqt bor. Ishonamanki, bu yerdagi hamma savollarga siz javob bera olasiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Yuklamalar nechta guruhga bo'linadi? 2ta. To'ppa to'g'ri, so'z yuklamalariga 3ta misol keltiring. Xuddi naqd go'yo. Yaxshi, to'g'ri, jigarrang, havorang so'zlar qo'shib yoziladimi yoki ajratilib? Qo'shib yoziladi. To'ppa to'g'ri, quyon yurak yasama so'zmi yoki tup? Yasama. To'ppa to'g'ri, sodda gapda to'liq shakllangan kesim nechta bo'ladi? 1ta. To'g'ri, mustaqil so'zlarning nutqda bog'lanishidan nima hosil bo'ladi? Gap. So'z birikmasi noto'g'ri. Inshoning mazmuniga mos maqol keltirishga nima deyiladi? Epigraf. To'ppa to'g'ri, anjuman bugun soat 5 da boshlanadi. Jumlasida qaysi so'z birikmasi ajratilgan hol vazifasida kelgan? Soat 5 da. To'ppa to'g'ri, umumlashtiruvchi so'z va uyushiq bo'lak gapda bir xil sintaktik vazifani bajaradimi? Bajaradi. To'g'ri, umumlashtiruvchi bo'lak uyushiq bo'lakdan oldin kelsa, qaysi sinish belgisi qo'yiladi? To'ppa to'g'ri, serli qo'shimchalari otlarga qo'shilib qaysi so'z turkumiga oid so'z yasaladi? Sifat. To'ppa to'g'ri, ishtirokchilar chiroyli kuylashmoqda jumlasida nechta yasama so'z bor? 3ta. To'ppa to'g'ri, vaqt tugadi. 12ta savolni sizga o'qib eshittira oldim va siz 11tasiga to'g'ri javob berdingiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Endigi navbat Toshkent viloyatidan kelgan ishtirokchimiz Shohjahon Shuhratullayevga. Shohjahon, kayfiyat yaxshimi? Qaysi fanni tanlaymiz? Biologiya. Bir daqiqa vaqt ketdi. Limon, olma mevalarida qaysi vitamin ko'proq uchraydi? S. To'ppa to'g'ri, D vitamin yetishmasligi oqibatida bolalarda qaysi kasallik paydo bo'ladi? Rakit. To'ppa to'g'ri, shakliga ko'ra suyaklar necha xil bo'ladi? 3 xil. 4 xil bo'ladi. Qonning qizil rangi eritrotsitlar tarkibidagi nimaga bog'liq? Gemoglobin. To'ppa to'g'ri, kislorod bilan to'yingan qon qanday rangda bo'ladi? Ochiq qizil. To'ppa to'g'ri, leykotsitlarning ikkinchi nomi? Oq qon tanachalari. To'ppa to'g'ri, ko'zdagi kamalak parda o'rtasidagi teshikka nima deyiladi? Qorachiq. To'ppa to'g'ri, tanamizdagi qaysi a'zo qonni qon tomirlariga haydab chiqaradi? Yurak. To'ppa to'g'ri, tibbiyotda burun shilliq pardasining yallig'lanishi qanday kasallik sanaladi? Rinit. To'ppa to'g'ri, ingichka ichakning oldingi qismi qanday ataladi? 12 barmoqli ichak. To'ppa to'g'ri, ichki sekretsiya bezlari ichida eng yirik bez bu? Qalqonsimon. To'ppa to'g'ri, qalqonsimon bez bilan bog'liq xastaliklar qaysi modda yetishmasligidan kelib chiqadi? Yod moddasi. To'ppa to'g'ri, qovoq jigar uchun foydalimi? Foydali. Ko'k choy qonni suyultiradimi yoki quyultiradi? Suyultiradi. Qonni suyultiradi. Pnevmoniya kasalligi xalq tilida qanday ataladi? O'pka yallig'lanishi. A? O'pka yallig'lanishi. Yo'q, zotil jam deyiladi. Men sizga 15ta savolni o'qib eshittira oldim. 15ta savoldan siz 13tasiga to'g'ri javob berdingiz, Shohjahon. Lekin gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi navbat Sirdaryo viloyatidan kelgan bilimdonlarimiz Madina Rahmonberdiyevaga. Bugun tug'ilgan kunlari, Madina, yana bir karra tabriklaymiz. Xo'sh, qaysi fanni tanlaymiz? Adabiyot bo'la qolsin. Adabiyot fanini. Chol va dengiz asar kimning qalamiga mansub? Ernest Hemingway. To'ppa to'g'ri, Normurod Norqobilovning Oq bo'yin hikoyasi qaysi jonivor haqida hikoya qilinadi? Bo'ri. Bo'ri. Bir it taqdiri haqida Chingiz Aytmatov tug'ilgan ovul nomini ayting. Shakar ovuli. To'ppa to'g'ri, Gumbazdagi nur dostoni kim tomonidan yozilgan? Kengisi. Muhammad Ali tomonidan. Agra yo hayot yo mamot nomli bob qaysi tarixiy romanda uchraydi? Yulduzli tunlar. To'ppa to'g'ri, shoira Saida Zunnunova qaysi shaharda tug'ilgan? Andijon. To'ppa to'g'ri, Ravshan va Bibi Hilol obrazlari qaysi dostonda uchraydi? Go'rova. To'g'ri, Mahmud Qo'shg'ari tug'ilgan shahar nomini ayting. Qashqar. Bola sog'un. Asar qahramonlarining o'zaro tortishuvi bahsiga qurilgan adabiy janr. Kengisi. Munozara, xazon, yaprog'i, yangliq, g'azal kimning qalamiga mansub? Alisher Navoiy. Noto'g'ri. O'zbek musiqasiga oid shashmaqom, sharq musiqasi kabi tadqiqotlar muallifi kim? Kengisi. Abdurauf Fitrat. Qaysi rus yozuvchisi bir muddat shifokor bo'lib ishlagan? Chexov. To'ppa to'g'ri. 12ta savol berdim. 12ta savoldan 6tasiga to'g'ri javob berdingiz, Madina. Jizzax viloyatidan kelgan bilimdon Munisaga navbat keldi. Qadimgi dunyo tarixi. Ishonamanki, siz bu fanni chuqur o'zlashtirgansiz va hozir 15ta savoldan hammasiga to'g'ri javob berasiz. Munisa, tayyormisiz? Tayyorman. Men tayyorman. Bir daqiqa vaqt, 15ta savol, tezkorlik va diqqatni jamlang. Men boshladim. Vaqt ketdi. Odamlar o'q yoy yasashni qaysi davrda o'rganishgan? Neolit. Mezolit davrida. Temirdan birinchi bo'lib Kichik Osiyoda kimlar foydalana boshlagan? Kingzi. Hayatlar. Qadimda qaysi vodiy qora tuproq deb atalgan? Qaysi vodiy?
Nil vodiysi Mesopotamiyada quyosh ma'budi deya kimni e'tirof etishgan? Kings. Shamashni. Seismograf qanday asbob? Seismograf. Kings. Zilzilani oldindan aniqlab beruvchi asbob. Shumer va Akkad qaysi madaniyatning eng qadimiy o'choqlari sanaladi? Shumer va Akkad. Misr. Bobil madaniyatining qizil qoshlilar qo'zg'oloni qayerda bo'lib o'tgan? Kings. Xitoyda Mahabharat Ramayana asarlari qaysi tilda yozilgan? Fors. Sanskrit tilida Xitoydagi qaysi daryo Sariq daryo deb ataladi? Xitoydagi Kings. Men sizga 9 ta savol berdim va undan bitta ham to'g'ri javob berganingiz yo'q. Ana endi navbat Toshkent viloyatidan kelgan Otabek Alijonovga. Geografiya. Geografiya fanini tanlaymiz. Ajoyib tanlov. Vaqt ketdi. Hamma tomondan suv bilan o'ralgan kichik quruqlikka qanday ataladi? Orol. Yer sharining uzluksiz suvli qobig'ichi. Atmosfera. Dunyo okeani agar suv tarkibidagi tuz miqdori 1 litr suvda 1 gramdan ortiq bo'lsa qanday suv deb ataladi? Sho'r suv. To'ppa to'g'ri. Tanganyika ko'li qaysi materikda joylashgan? Osiyo. Afrikada joylashgan sayyoramizning o'pkasi deya ta'riflanuvchi o'rmon? Amazoniya o'rmonlari dunyodagi eng katta orol. Avstraliya. Grenlandiya kattalik bo'yicha 2-chi o'rinda turuvchi materik. O'rta Osiyo. Afrika Qozog'iston Respublikasining ayni paytdagi poytaxti. Ostona shahri, Bursa shahri qaysi mamlakat tarkibiga kiradi? Bursa. Bursa. Turkiyaga kiradi. Nima bo'ldi? Hayajonlanib qoldingizmi yoki nima bo'ldi? Afsus, afsus. Ikkitasiga to'g'ri javob berdingiz, Otabek. Davom etamiz. Endigi navbat Sirdaryodan kelgan bilimdon Go'zal Nabijonovaga. Go'zal, qaysi fanni tanlaymiz? Informatika. Sonlarni aniq qoidalar asosida belgilash tizimiga nima deyiladi? O'nlik sanoq sistemasi. To'ppa to'g'ri internet tarmog'ida ijtimoiy media marketingini yurituvchi shaxs? Marketolog. SMM mutaxassisi Instagram'da shaxsiy xabar almashish mumkinmi? Ha. To'ppa to'g'ri. O'chirilgan fayllar kompyuterning qaysi papkasiga tushadi? Delete. Qaysiga tushadi? O'chirilgan. Kartinkaga tushadi. Qaysi klavish yordamida matnni faqat bosh harflarda yozish mumkin? Kirtirilsin. Caps Lock Telegram tarmog'iga ro'yxatdan nima orqali o'tamiz? Telefon nomer. To'ppa to'g'ri. Mark Zuckerberg qayerda tug'ilgan? Amerika. To'ppa to'g'ri. Obyektning asl ko'rinishiga o'xshash bo'lgan xayoliy 3 o'lchamli tasvir? 3D. To'ppa to'g'ri. Instagramda boshqa sahifaga a'zo bo'lish ingliz tilida qanday ataladi? Follow. To'ppa to'g'ri. Axborot maxfiy ravishda saqlash uchun kodlashga nima deyiladi? PIN kod. Shifrlash deyiladi. Akkaunt so'zining tarjimasini ayting. Shaxs. Shaxsiy. Qayd yozuvi kilobayt, megabaytdan kichkinami yoki katta? Kichik. Kichkina. To'ppa to'g'ri. 12 ta savol berdim. 12 ta savoldan 7 tasiga to'g'ri javob berdingiz. Endigi navbat Dilrabo Kuchimovaga, Jizzax viloyatidan kelgan bilimdon. Dilrabo, qaysi fanni tanlaymiz? Kimyo. Vaqt ketdi. Elementlarning davriy jadvali qaysi qonunga asoslanib tuzilgan? Ularning massalariga. Davriy qonunga tarkib va xossalar butun hajmi bo'yicha bir xil bo'lgan modda qanday modda deb ataladi? Tarkib va xossalar bir xil bo'lgan. Kengisi. Sof toza modda deyiladi. Proton va neytronlarni yadroda tutib turuvchi kuchlar qanday kuchlar deb ataladi? Elektron kuchlar. Yadro kuchlar deyiladi. Moddalar necha xil holatda bo'lishi mumkin? 2 xil holatda. 3 xil holatda. Qattiq moddalar ichki tuzilishiga ko'ra qanday turlarga bo'linadi? 2 xil. Qanday? Qattiq va anomal. Kristal va amorf bosim yordamida gaz modalarining eruvchanligiga ta'sir ko'rsatishi mumkinmi? Ha. To'ppa to'g'ri. Katalizator ishtirokida boradigan reaksiyalar qanday reaksiyalar deb ataladi? Ana suyuq yoki qattiq. Katalitik reaksiyalar deyiladi. Xamir oshishi katalitik reaksiyaga misol bo'la oladimi? Bo'ladi. To'g'ri. Elektrolit qonunlarini qaysi ingliz olimi kashf etgan? Bu Newton. Ha? Newton. Michael Faraday metal so'zini latinchadan tarjima qilganda qanday lug'aviy ma'noni anglatadi? Bo'lmi? Bo'linmas. Shaxta kon deyiladi. Men sizga 10 ta savol berdim. 10 ta savoldan 2 tasiga to'g'ri javob berdingiz. Marhamat, Robiya, qaysi fanni tanlaymiz? Huquq.
huquq fanini. Demak, Robiya Alisherova huquq fanini tanladi. Ha. Tayyormisiz? Ha. Vaqt ketdi. Unitar so'z lotinchadan tarjima qilinganda qanday ma'noni bildiradi? Kengisi. Oddiy yagona xalq hokimiyati degan ma'noni anglatuvchi atama. Respublika. Demokratiya o'z harakatlari asosida huquqlarni amalga oshirish imkoniyatiga nima deyiladi? Huquq. Muomala layoqati haydovchining yo'lda haydovchilarga ataylab loyiqa suv sachratishi ma'muriy javobgarlikka tortiladimi? Tortiladi. To'ppa to'g'ri lotinchadan tarjima qilinganda yordamga chaqirish ma'nosini bildiruvchi kasb. Kengisi. Advokat deyiladi. Taqiqlangan mollarni davlatga g'ayriqonuniy yo'l bilan olib kirishga nima deyiladi? Noqonuniy olib kirish. Kontrabanda deyiladi. Biror narsani amalga oshirishga rasmiy ravishda va'da berish bu. Kengisi. Qasamyod deyiladi. Biror voqeaning sababi yoki aybdorlarni aniqlashga qaratilgan faoliyat. Kengisi. Tergov deyiladi. Notarial idoralarda ishlovchi mansabdor shaxslar qanday ataladi? Notarius. To'ppa to'g'ri. O'zbekiston Respublikasi davlat yerba qachon qabul qilingan? 1991 yil 2-iyulda. Men sizga 10 ta savol berdim. Ikkitasiga to'g'ri javob berdingiz. Endigi navbat Gulsevar Abdurahmonovaga. Qaysi fanni tanladik? Jahon tarixi. Tayyormisiz? Tayyorman. Men ham tayyorman. Jahon tarixi fani vaqt ketdi. Qaysar Rim imperiyasi Vizantiya deb atalgan, g'arbiymi yoki sharqiy? G'arbiy. Sharqiy Rim imperiyasi Abbosiylar sulolasining eng mashhur xalifasi kim bo'lgan? Kengisi. Harun ar-Rashid. Karavella qanday kema hisoblanadi? Kengisi. Shamolga qarshi suza oladigan kema Yevropada katolik cherkovini isloq qilish jarayoni qanday atalgan? Kengisi. Reformatsiya 1776-yil 4-iyulda AQSh tarixida qanday muhim hujjat qabul qilingan? Kengisi. Mustaqillik deklaratsiyasi. Gulliverning sayohatlari asari muallifi kim? Jonathan Swift. Barrikada atamasi qanday ma'noni anglatadi? Barrikada kengisi. Sun'iy to'siq qo'yish. Psixoanaliz nazariyasining asoschisi kim? Zigmund Freud. 9-chi asr boshlarida Anglo-Saks davlatlar birlashib qanday nom bilan atala boshlagan? Bilmayman. To'ppa to'g'ri. 9 ta savol berdim. 9-tasidan bittasiga to'g'ri javob berdingiz, Gulsevar. Endigi navbat Kamron Suyunovga. Kamron, sizga oxirgi fizika fani qoldi. Fizikada baholar yuqori, to'g'rimi? Bo'ladi. Avvalgi dasturimizda shunday bo'ldi. Eng oxirgi fan qoldi va ishtirokchi adashmasam 13 yoki 14 ta savolga to'g'ri javob berdi. Oxirgi fan qolgan bo'lsa ham. Tushunyapsizmi? Siz ham xuddi shunday natijani ko'rsatishingizni juda ham xohlagan bo'lardim. Vaqt ketdi. Har qanday magnit maydonda nechta qutb mavjud bo'ladi? To'ppa to'g'ri. To'kli o'tkazgich atrofida magnit maydon hosil bo'lishi mumkinmi? Mumkin. To'ppa to'g'ri. Bir jismning yutish va nurlanish energiyasining minimal qismiga nima deyiladi? Yutish energiyasi. Kvant deyiladi. Tibbiyotda qon chiqarmasidan kesish usuli nima yordamida bajariladi? Linza. Lazer yordamida. Elementlar so'zining lug'aviy ma'nosi? Asosiymi? Eng sodda, inson ko'zi infraqizil nurlarni ko'radimi? Ko'radi. Yo'q, ko'rmaydi. Jismning muayyan bir paytdagi yoki trayektoriyaning ma'lum nuqtasidagi tezligiga qanday tezlik deyiladi? Masofa. Uniy tezlik deyiladi. Moddaning birlik hajmiga to'g'ri kelgan massaga nima deyiladi? Mass. Kengs. Zichlik deyiladi. Areometr bilan nimaning zichligi o'lchanadi? Kengs. Suyuqlikning jismlarning o'zaro ta'sirini tavsiflovchi fizik kattalikka nima deyiladi? Diffuzor. Kuch deyiladi. Fizikada kuch qaysi harf bilan belgilanadi? S, E, U, F. F harfi bilan. To'ppa to'g'ri. 11 ta savol berdim. 3-tasiga to'g'ri javob berdingiz. Gravitatsion idrok intellektual shousi biz eng hayajonli 2-chi bosqichni o'tkazib oldik va 3-chi bosqichga faqat 5 ta ishtirokchi o'tishi mumkin ekanligini yana bir bor eslatib o'tmoqchiman. 2-chi bosqichda kimlar qanday natijaga erishdi degan savolga esa hozir javob beraman. Eng yuqori natijani Toshkent viloyatidan kelgan ishtirokchimiz Shohjahon Shuhratullayev qayd etdi. 13-tasiga to'g'ri javob berdingiz. Shohjahon, ko'pchilik hayratga tushgani rost. Gap bo'lishini kutamiz. 2-chi bosqichda 11 ta savolga to'ppa to'g'ri javob bergan ishtirokchi bu Jizzax viloyatidan kelgan Mushtari Muhammadiyeva. Gap bo'lishi mumkin emas. 11 tasiga to'g'ri javob berdingiz. 3-chi bosqichga yo'l olasiz. Va
7 savolga to'g'ri javob bergan ishtirokchi bu Sirdaryo viloyatidan kelgan Go'zal Nabijonova. Tabriklaymiz. Madina Rahmonberdiyeva esa 6 savolga to'g'ri javob berdi. Hamda 3 savolga to'g'ri javob berib, 3-chi bosqichga yo'l olayotgan ishtirokchimiz bu Jizzax viloyatidan kelgan Kamron Suyunov. Mana shu 5 ta ishtirokchi bilan biz 3-chi bosqichga yo'l olamiz. Qolganlar esa bir necha soniyadan so'ng studiyani tark etishi kerak bo'ladi. Undan avval dastur haqidagi fikrlar, kelgusidagi rejalar, qolaversa yaqinlarga salom tabriklar bo'lsa eshitishim mumkin. To'g'risi menga juda ham yoqdi. Buni avval ham kuzatganman. Doim orzu qilardim mana shunaqa ko'rsatuvlarga chiqishni. Fursatdan foydalanib ota-onamga va o'zimni ustozlarimga katta minnatdorchiligimni bildiraman va shu ko'rsatuvni tashkillashtirgan barcha tashkilotchilarga o'zimni minnatdorchiligimni bildirgan bo'lardim. Gap bo'lishi mumkin emas. Minnatdorligimizni bildiramiz. Munisa 24-chi umumiy o'rta ta'lim maktabini barcha o'qituvchilarga rahmatim aytmoqchiman va o'zim bilan birga kelgan oyjonimga shunchalik katta qilib o'stirgani uchun rahmat aytmoqchiman. Bu ko'rsatuvni barcha homiylarga, xodimlarga katta-katta tashakkur. Sizni homiyingiz, onangizga ham rahmatlarimizni aytamiz. Katta rahmat. Endigi navbat Dilraboga. Marhamat Dilrabo. Men ham yuqoridagi fikrlarga qo'shilgan holatda albatta bu ko'rsatuvni tashkil qilgan barcha tashkilotlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Va bizni taklif qilganlar uchun ham va Sharof Rashidov tumani 10-chi umumiy ta'lim maktabidagi barcha o'qituvchilarga va eng katta rahmatim bu ota-onamga hisoblanadi. Meni doimo qo'llab-quvvatlaganlar uchun. Katta rahmat sizga. Robiya marhamat. Avvalo taklif uchun kattakon rahmat ham ko'rsatuv ijodkorlariga va shu yerga kelishimga yordam bergan ustozlarim, ota-onamga rahmat aytib qolaman. Katta rahmat. Marhamat Otabek. Ko'rsatuv juda ajoyib, zo'r, menga yoqdi. Qatori Nurafshon shahridagi 13-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi barcha o'qituvchilarga rahmat aytib qolaman va onamga ham kattakon rahmat aytaman. Tashakkurlarimni izhor etaman. Katta rahmat hurmatli ishtirokchilar, men sizlarga kelgusi hayot yo'lingizda faqat omad yor bo'lsin deb qolaman va ishonamanki, siz o'zingiz istagan oliy ta'lim muassasasiga albatta kirasiz. Qaysinga kirsam ekan deb ikkilanayotgan bo'lsangiz, men albatta sizlarga Alfraganus universitetini tavsiya qilishim mumkin u yerda. Bir nechta siz xohlagan yo'nalishlar bor. Hozir esa Alfraganus universitetidan maxsus tuhfalarni sizlarga topshiramiz. Marhamat. Gravitatsion idrok intellektual shousi biz 3-chi bosqichga yetib keldik. Kuzatayotgan bo'lsangiz Sirdaryo va Jizzax viloyatidan kelgan ishtirokchilar orasidan, demak, 2 nafardan qatnashuvchilar qoldi. Toshkent viloyatidan esa bitta doni Shohjahon. Shohjahon 2-chi bosqichda eng yuqori natijani qo'lga kiritdi. 15 ta savoldan 13-tasiga to'g'ri javob berdi va 3-chi bosqichda 10 ta mavzuni katta ekranda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Har bitta mavzu ichida 3 ta savol bor. Birinchisi oson savol, unga 1 ball. Ikkinchi savol sal o'rtacha, 2 ball. Uchinchi savol murakkabroq, unga 3 ball beriladi. Birinchilardan bo'lib esa 2-chi bosqichda eng yuqori natijani qo'lga kiritgan Shohjahon Shuhratullayev mavzu tanlash imkoniyatiga ega. Shohjahon, qaysi mavzuni tanlaymiz? O'simliklar dunyosi. O'simliklar dunyosi, tushunarli. 3 ta savol beraman. Diqqat qilasiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Daraxtlarda nechta yog'ochlashgan yo'g'on tana bo'ladi? Yo'g'on tana bo'ladi. Yo'g'on tana. 1 dona. To'ppa to'g'ri bitta. Suv qaroqchisi o'simligi nima bilan oziqlanadi? Hasharotlar bilan. To'ppa to'g'ri. Lavlagi necha yillik o'simlik sanaladi? 2 yillik. To'ppa to'g'ri. 3 ta savoldan 3-lasiga ham to'g'ri javob berdingiz. Keyingi ishtirokchi Mushtari Muhammadiyeva. Marhamat. So'z. So'z mavzusi. Diqqat qiling. Qadrdon so'zi qaysi so'z turkumiga oid? Sifat. To'ppa to'g'ri. Kapalagi uchib ketdi iborasi qanday ma'noni anglatadi? Qo'rqib ketmoq. To'ppa to'g'ri. Ixtilof so'zi aralashish, tartibsizlikdan tashqari yana qanday ma'noni anglatadi?
ixtilof so'zi aralashish, tartibsizlikdan tashqari yana qanday ma'noni anglatadi? Kashf etish. Ixtiro qilish. Noto'g'ri. Qarama-qarshilik, ziddiyat, kelishmovchilik deyish mumkin edi. 3ta savoldan 2tasiga to'g'ri javob berdingiz. Navbat Go'zal Nabijonovaga, marhamat. Topishmoq. Bir daraxtda 12 shoh. Topishmoqda qanday javob yashiringan? Yil. To'ppa to'g'ri. Kunduz kuni o'chirib, tunda yoqa olmaysan, yoniga bo'lmas borib, usiz yashay olmaysan. Quyosh. To'g'ri. 3-chi savol. Akasi uy poylaydi, ukasi o'ynab yuradi. Topishmoqda qaysi narsa buyum yashiringan? Juda ham oddiy. Eshikning ruchkasi emasmi? Yo'q. To'g'ri javob qulf va kalit edi. Kalitni o'ynab yuramiz. Qulf uyni himoya qiladi, qo'riqlaydi-ku. 3ta savoldan 2tasiga to'g'ri javob berdingiz. Yomon natija emas. Navbat Madinaga. Top. Diqqat qiling, tayyorsiz-a? Amir Temur tomonidan yozilgan deya nisbat beriluvchi tarixiy asar. Temur tuzuklari. To'ppa to'g'ri. Qo'rqunch bir jasorat sarlavhasi qaysi asarda keladi? Dunyoning ishlari. Noto'g'ri. Abdulla Qodiriyning Mehrobdan chayon romanida. 3-chi savol diqqat qiling. Oltariq hangomalari. Baloga qolgan futbolchi. Kitoblari kimning qalamiga mansub? Asqat Muxtor. Anvar Obidjon. 3ta savoldan faqat bittasiga to'g'ri javob berdingiz. Endigi navbat Kamronga. Hayvonot olam. Chumchuq o'troq qushlar sirasiga kiradimi yoki ko'chib yuruvchi? O'troq qushlar sirasiga. O'troq qushlar sirasiga to'ppa to'g'ri. Dengiz toshbaqasi qayerga tuxum qo'yadi? Sohilga. Quruqlikka-da. To'ppa to'g'ri quruqlikka. Yo'lbars va arslon hayvonlarning qaysi oilasiga mansub? Yirtqichlar. Noto'g'ri. Mushuksimonlar oilasiga. 3ta savoldan 2tasiga to'g'ri javob berdingiz. Ana endi navbat Shohjahon Shuhratullayevga, marhamat. Mamlakat. Diqqat qiling. Qaysi davlat kun chiqar mamlakat deya nom qozongan? Hamma biladi. Yaponiya. To'ppa to'g'ri. Dunyoda orol mamlakatlar ichida eng yirigi qaysi? Avstraliya. Indoneziya. Luara daryosi qaysi mamlakat hududidan oqib o'tadi? Misr. Noto'g'ri. Fransiyadan oqib o'tadi. 3ta savoldan bittasiga to'g'ri javob berdingiz. Mushtariy. Marhamat. Yozuvchilar. 1954-yil 26 aprel sanasida Marhamat tumanida tavallud topgan shoir. Qomat Yusuf. To'ppa to'g'ri. Yozuvchi Nodar Dumbadze qaysi poytaxt shaharda tug'ilgan? Tbilisi. To'ppa to'g'ri. Yozuvchi O'tkir Hoshimov uchrashuvlar eng qimmatli asaringiz qaysi degan savolga qanday javob bergan? Qanday javob bergan? Javobingiz? Dunyoning ishlari. Ha? Dunyoning ishlari. Noto'g'ri, farzandlarim deya javob bergan. 3ta savoldan 2tasiga to'g'ri javob berdingiz. Navbat Go'zal Nabijonovaga, marhamat. Astronomiya. Astronomiya. Quyosh atrofida nechta yirik sayyora aylanadi? Javobingiz? 8ta. To'ppa to'g'ri. Rus podshosi Pyotr I buyrug'i bilan 1700-yillarda kalendar yilning boshi qilib qaysi kun belgilanadi? 1-yanvar. To'ppa to'g'ri. Astronomiya so'zi yunonchadan tarjima qilinganda qanday ma'noni anglatadi? Ya'ni koinotni o'rganaman. Noto'g'ri, yulduzlar qonuni. Madina. Shahar loyihasi. Diqqat qiling, Koreya Respublikasining poytaxti? Seul. To'ppa to'g'ri. Yurtimizdagi qaysi shahar dunyoning husni deya ta'riflangan? Buxoro. Samarqand, xato. Jahondagi eng baland temir minora qaysi shaharda joylashgan? Parijda. Torontoda joylashgan. Noto'g'ri.
Demak, 3 ta savoldan bittasiga to'g'ri javob berdingiz, Madina. Navbat Suyunov Kamronga. Kamron sizga tarix qoldi. Hech qisi yo'q. Kamron, ko'rsating o'zingizni. Tayyormisiz? Ha. Fillarni qaysi xalq dehqonlari qo'lga o'rgatishgan? Hindiston. To'ppa to'g'ri. Rivoyatlarga ko'ra, Gilgamishning hayotini qaysi qush asrab qolgan? Burgut. To'ppa to'g'ri. Lotinchadan tarjima qilinganda senat so'zi qanday ma'noni anglatadi? Javob? Boshqaruvchimish. Boshqaruvchimi? Oqsoqollar kengashi deyilar ekan. Ana shunaqa 3 ta savoldan 2 tasiga to'g'ri javob berdingiz. Gravitatsion idrok intellektual shousi 3-chi bosqichni yakunlab oldik, hurmatli aziz bilimdonlar. 3-chi bosqich davomida eng past natijani Madina Rahmonberdiyeva qo'lga kiritdi. 2 ball umumiy hisobingiz. Go'zal Nabijonova, Kamron Suyunov, Mushtari Muhammadiyevalar 6 balldan qo'lga kiritishdi. Anglagan bo'lsangiz, hurmatli bilimdonlar, bugungi dasturimizning mutlaq g'olibi 7 ballni qo'lga kiritgan ishtirokchi Shohjahon Shuhratullayev bugungi loyihamiz g'olibi bo'ldi. Shohjahon, taassurotlar qanday? Alo darajada. Qanday qilib siz 15 ta bilimdon orasidan mana shu natijaga erishdim deb o'ylaysiz? Harakat albatta ustozlarim o'rgatgan bilimlari bilan. Xususan biologiya ustozim Jadira opa, sinf rahbarim Nilfara opa, direktorimiz Mirzohod Mirjamolov bergan bilimlari tomonidan erishdim deb o'ylayman. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, go'zal, sizda taassurotlar qanday? Taassurotlar juda ham ajoyib. Ko'rsatuvga kelganimni o'zi bir tomondan omad, bu yerga kelib juda ham yangi bilimlar, ko'p ma'lumotlar, yangi do'stlar orttirdim deb bemalol ayta olaman. Paytdan foydalanib, eng katta motivatsiyam ota-onamga kattakon rahmat. Meni shu joyda ham qo'llab-quvvatlash uchun kelishdi. Maktab o'qituvchilarim va Sirdaryodagi barcha-barchaga o'z salomimni aytib qolaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Madina, eng avvalo tug'ilgan kuningiz bilan yana bir karra tabriklaymiz. Xo'sh, aytarli tayyorlamaganim ko'rsatuvga rostini aytaman. Lekin shu finalgacha kelganim ham yaxshi natija deb o'ylayman. Ham lekin tug'ilgan kunim edi, menda ozgina ikkilanish bo'ldi, balki oilam davrasida sovg'a bo'lar deb o'ylagansiz. Oilam davrasida nishonlash fikri ham keldi xayolimga, lekin bu yoqqa keldim. Fursatdan foydalanib, avvalambor dadamga kattakon rahmat aytaman. Ota-onamga hamda o'sha viloyat borlar kutubxonasida ishlovchi Parfiva Nigora opa, ya'ni amajonimga ham o'z rahmatimni aytib qolaman. Chunki asosiy kitoblardan foydalanish jarayonim ushbu kutubxonada olib boriladi. Hammaga alohida rahmat aytaman. Shu meni qo'llab-quvvatlaganingizga. Men avvalambor hammaga rahmat aytmoqchiman. Shu ishtirokchilar hammasiga rahmat, undan sizga ham katta rahmat aytmoqchiman. Tashkilotchilarga, bu institutda o'qish niyatim bor, xudo xohlasa. Shu yerga kelishimga yordam bergan ota-onamga va ustozlarimga, birinchi maktab ma'muriyatiga o'z tashakkurimni bildiraman va meni yonimda turgan hammaga omad ko'rsatuvlaringizga. Gap bo'lishi mumkin emas. Marhamat. Mushtari. Ko'rsatuv haqida fikrlarim juda ijobiy, ko'rsatuv juda ajoyib. Barcha o'quvchilarga ishtirok etishni tavsiya qilaman. Bundan tashqari, men mana shu ko'rsatuvga kelishimda yordam bergan ustozlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ota-onamga o'zimni rahmatimni aytaman. Katta rahmat. Sizlar uchun, demak, hamkorimiz Alfraganus universitetidan munosib tuhfalar bor va ijozat bersangiz, ularni topshiramiz. Sizlar esa qabul qilib olasiz. Bugungi dasturimizda Toshkent viloyatidan kelgan bilimdon Shohjahon Shuhratullayevga finalga yo'llanmani topshiramiz. Shohjahon, chin yurakdan muborakbod etmoqchiman. Tabriklayman bu sizga. Umid qilamanki, eng yuqori natijaga erishadigan kuchli beshlikka siz ham kirasiz. Ishtirokingiz uchun minnatdorligimni bildiraman va ishonamanki, kelajakda siz mamlakatimiz rivojiga o'z hissasini qo'shadigan va yaqinlaringiz, ustozlaringiz, umuman do'stlaringiz emas, balki butun millat faxrlanadigan bir inson bo'lib yetishishingizga, o'zingizni maqsadingiz yo'lida shaxdan qadam tashlab katta shohsupaga erishishingizga tilakdoshman va ishonamanki, kelajakda siz bilan mana shu loyihada ishtirok etganingiz bilan biz ham
faxrlanamiz. Sel tomoshabinlar bilan esa ro'parosta bir haftadan keyin Gravitatsion idrok intellektual show studiyasida ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Shuni unutmangki, bilimlilar har doim trendda.